bismillahi vassalotu vassalam al rasulloh aa uh, bomdod va shom namozlaridan keyin kelgan ya'ni bu sahiy xabarlarda bomdod va shom namozlaridan keyin ixlos va falaq va nas suralarini o'qishligi kelgan farzdan keyin tushuniladi o'zi hamma namozlar namozdan keyin degani farzdan keyin tushuniladi bomdodni farzini o'qigandan keyin o'qishlik va shomni farzini o'qigandan keyin oyatul uh, kursi va tasbihlarda aytishlik va ixlos va falaq surasi mumizaandi ya'ni xlozibirobbin nas suralarini o'qishlik bu sahih xabarlarda kelgan vallohu alam